Bir talaba ilm istab yo'lga chiqibdi va bir shayxini huzurida uzoq yil xizmat qilibdi. Shu vaqt oralig'ida 4000ga yaqin hikmat o'rganibdi. Ilmi ma'lum bir darajaga yetgach, izn so'rab ketmoqchi bo'lganida ustozi aytibdiki, istaysan, men senga bir hikmat o'rgataman, shu paytgacha o'rgangan 4000tani hammasini tarozida bosib ketadi. Albatta, o'rgating, ustoz, deganda aytgan ekanki, tasavvur qil, bir cho'ponni huzuriga bording. Uni iti birdaniga kelib senga yopishdi. Sen it bilan talashadigan bo'lsang, u yog'ingdan tishlaydi, bu yog'ingdan tishlaydi, it bilan teng kelganing qoladi, xolos. Lekin cho'ponga yuzlansang, u bitta ishora bilan itni jim qilishi mumkin. Sen, bolam, bu hayotda Alloh taoloni yerdagi itlari bilan talashib tortishma. Butun diqqatingni cho'ponga, ya'ni Xudoy taologa qaratgin. Unga yuzlan, jami boshingga kelajak sinovlarni, senga yopishajak itlarni tek qo'yadi.